iftixor shijoat kuch qudrat va matonat timsoli bo'lgan rio yozgi paralimpiadasi ham rasman yopildi o'tgan o'n bir kun davomida rio yozgi paralimpiya o'yinlarida to'rt mingdan ziyod paralimpiyachi yigirma uch sport turi bo'yicha sovrinli o'rinlar uchun kurash olib borishdi rio yozgi paralimpiadasida jami besh yuz yigirma sakkiz to'plam medal o'ynaldi eslatib o'tish joiz bu janubiy amerika davlati mezbonlik qilgan birinchi yozgi paralimpiya o'yinlari bo'ldi bundan tashqari rio yozgi paralimpiya o'yinlarida ilk bor qochqirlar terma jamoasi ham ishtirok etdi o'zbekiston o'n beshinchi rio yozgi paralimpiada o'yinlarini tarixiy natija bilan yakunladi o'ttiz ikkita paralimpiyachisi o'yinlarning o'ttiz bitta medalini qo'lga kiritdi hisobidagi o'ttiz bitta medal bilan yakunida medallar jadvalida o'zbekiston yetmish olti ishtirokchi davlat orasidan o'n oltinchi o'rinni egalladi bu medallarning sakkiztasi oltin oltitasi kumush va o'n yitkitasi bronza bo'ladi rio yozgi paralimpiya o'yinlariga jami ellik sakkizta yo'llanmani qo'lga kiritgan o'zbekistonlik paralimpiyachilar besh sport turi bo'yicha sovrinli o'rinlar uchun kurash olib borishdi o'zbekiston paralimpiya terma jamoasi rioda qo'lga kiritgan medallarning soni bo'yicha markaziy osiyoda eng zo'r sobiq ittifoq va osiyo qit'asida ikkita eng yaxshi natijadan bittasini ko'rsatdi o'zbekistonlik paralimpiyachilar bundan tashqari rio yozgi paralimpiadasida uchta jahon va uchta yozgi paralimpiya o'yinlari rekordini yangilashdi tashkilotchilarga ko'ra yakshanba kungi yopilish marosimi rio de jaeyro va braziliyani tantana qilishning yangi bir imkoniyati bo'lgan o'yinlar o'n yettinchi sentyabr kuni moliyaviy muammolar chiptalar savdosi bilan bog'liq mushkulotlar va doping mojarosi sabab rossiya paralimpiya terma jamoasi ishtirokiga mutlaq taqiq qo'yilishi manzarasida ochilgandi bundan tashqari shanba kungi velopokchog'ida yuz bergan halokatda eronlik velopoygachi bahman gilbarnijatning og'ir tan jarohati olib so'ngra kasalxonada yurak xurujidan vafot etishi ham o'yinlarning so'nggi kuni fazosiga o'z soyasini solmay qo'ymadi yakshanba kungi yopilish marosimi chog'ida ham uning xotirasiga bir daqiqa sukot saqlandi xalqaro olimpiya qo'mitasi yuz bergan halokat yuzasidan tekshiruv ishlarini boshlagan yopilish marosimi so'ngida esa paralimpiya mashinasi o'chirildi va ba o'yinlar bayrog' ikki ming yigirmanchi yilgi mezbon tokioga topshirildi rekordchi o'zbekiston paralimpiya terma jamoasi esa yigirma birinchi sentyabr kuni toshkentga qaytadi